Joriy yilning 17-27 may kunlari O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi huzuridagi Biznes va tadbirkorlik oliy maktabi hamda Mahallabay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi tomonidan hokim yordamchilari faoliyatini samarali tashkil qilish, mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish yo'llari mavzusida 3 kunlik 27 soatga mo'ljallangan o'quv seminarlari bo'lib o'tyapti. Bugungi kunda viloyatimizda 812 nafar hokim yordamchilari faoliyat olib borayotgan bo'lib, mana shu birinchi 3 kunlikdagi Qarshi shahrida tashkil qilingan o'quv seminarimizda 280 nafar hokim yordamchilari ishtirok etdi va bugun mana yakuniy nimas bo'yicha biznes va tadbirkorlik oliy maktabini o'sha maxsus sertifikati bilan taqdirlanishdi. Bu o'quv seminarlari viloyatimizning boshqa hududlarida ham davom etadi. Boshqa qolgan hokim yordamchilari ham ushbu dastur orqali berilishi kerak bo'lgan barcha ko'nikmalarga ega bo'lishadi. Mazkur mashg'ulotlarga viloyatdagi oliy ta'lim muassasalarining tajribali professor o'qituvchilari, viloyat tashkilotlari rahbarlari va yetuk mutaxassislar jalb etilgan bo'lib, Qarshi shahar, G'uzor, Dehqonobod, Qarshi, Qamashi tumanlari hokim yordamchilari Qarshi davlat universiteti binosida bilim va malakalarni oshirishlari belgilangan. Aholi bilan ishlayotgan jarayonimizda birinchidan aholini kayfiyatiga bog'liq. Kayfiyatiga bog'liq ularda bergan savollariga qo'ygan masalalarni to'g'ri yechim topish uchun hozir 3 kun davomida o'rgangan bilim malakalarimiz o'shanda juda asqotadi. Muhtaram yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev raisligida joriy yilning 19 aprel kuni mahallabay ishlash tizimi natijadorligini oshirish hamda aholi bandligini ta'minlash masalalari yuzasidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida hokim yordamchilarini malakasini oshirish va doimiy o'qitish dolzarb vazifalardan biri etib belgilandi. Shu munosabat bilan bugun 3 kunlik malakaga ega bo'lgan hokim yordamchilari munosib taqdirlanishdi. Tashabbuskor, intiluvchan, malakali kadrlar faoliyati orqali yurtimiz obod, aholi farovon hayot kechiradi. Muhtaram yurtboshimiz aytganlaridek, xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilsin.